Binasini o'zi 40 ta ekan. Sanab ko'ring, bitta-bittalar. Bu treyler 100 tonnaga mo'ljallangan ekan. Mana shunday katta gabarit ekskavator texnikalar uchun, konstruktorlar uchun. Eng qizig'i mana shu 100 tonnalik pritsepni bitta gruzoviga tortyapti. Buni markasi nima deb o'ylaysizlar? Orqa tarafdan ko'rganlar bormi? Pervaldan o'zi chiqdi, o'zi tushdi. Men tan berdim. Xitoy gruzovlari bundan sal kuchaytirib o'ylamaganda bir o'zi. O'ylagandim oldidan bog'lasa kerak yoki orqadan pritsep sigash tortadi desam, akalar Chakman X3000 ekan. Qozog'iston nomeri. Gapga tan berdim. Shopar aka bir o'zi pervaldan tushirib, bir o'zi tushirdi. Bu nechta tonnasam 100 tonnalik pritsep bu dedi. Buni o'zi hozir 60-70 tonna atrofida bo'lsa, hammasi yig'ilgandan keyin 100 tonna bo'ladi. Bemalol 100 tonnasidan ko'tarar ekan. Buni bog'langanini ko'ryapsan, baquvvat. Bo'lmasa o'ynab ketishi mumkin chetga. O'zi ham aka 3 metrdan ziyod pritsep yana qoyim ekan. Charchamaylar, hammaga omad. Turinglar, hali yangilar oldinda hammasi.